Assalomu alaykum. Hurmatli kuzatib boruvchilar. Gazoblok ishlab chiqaruvchi akalar, ukalar, mana gazoblok ishlab chiqarish uchun yangi apparatlarimiz Reska gazoblok kesishda qulayliklar bilan yangicha texnologiyalar bilan mana razmerlarimiz 10, 20, 15, 30, 40 razmerda. Kimga shunday apparatlar kerak bo'lsa, ekran pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlar. Yangi apparat, O'zbekistonda yagona bo'lgan apparatimiz. Xudo xolasa yetkazib o'rnatib o'rgatib qo'yamiz. Va qo'shimchasiga qoliplar ham bor.